비스밀라 Hali shoshmay tur, sani bir boplichi o'shanda aytganini qilishni o'rganasan. Xotin? Xo'p. Shuddamisan? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Mana bu birovni omonati, birovni tillasi olib qo'yasan, so'ngra mahalla berasan, xo'pmi? Ha. Qadincha. Oy, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ana omonatni bergan, omonatni olib kelgan menga. Hop, hozir. Mana. Bismillah. Tushunmadim. Qanaqasiga? Ishigami o'sha qaramaysan? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Baro o'chiruvdim. Tangasini yaxshi tozalaysan? Bugun bir balo'xo'rlik qilamiz. Mana. Subhanalloh.